Andalus davlatida bir rohib bor edi. U o'zi xizmat qiladigan cherkov tomida noyob bir qimmatbaho bir gul o'stirardi. Rohibning bir echkisi ham bor edi. O'sha masjid, o'sha cherkovda boqardi. Va o'sha echkisi har zamon cherkov tomiga chiqar edi. Rohib bir kuni gulga qarash uchun tomga chiqqanida gulni uzilib yotganini ko'rdi. Bundan nihoyatda darg'azab bo'ldi. Shu vaqtda cherkov tomida echki ko'rinib qoldi. Ya'ni o'zini echkisini ko'rib qoldi. Gulni shu echki yegan deb o'yladi jahl ustida. Va echkini tutib olib tomdan pastga uloqtirdi. Bechora echki top etib yerga tushdi-yu til tortmay o'ldi. Bu holni ko'rgan qo'shnilar hayvonga nisbatan shafqatsizlik qilganlikda ayiblab rohibni qoziga olib bordi. Shunda qozi hayvonlar qilgan ishlari uchun javobgar emasligini bilmaysanmi? O'zi u gulni echki yeganini sen qayerdan bilding? Ko'zing bilan ko'rdingmi? Yoki senga o'sha echki yetganligini ko'zi bilan ko'rgan biror guvoh aytdimi? Shunda rohib: "Yo'q, ko'rmadim. Ko'rgan kishi ham yo'q. Biroq u tomga mendan boshqa hech kim chiqmaydi. Echkini u yerda ko'rganim zahoti u yegan deb o'yladim. Unga g'azab qildim. Jazo berishimda hech qanday haqsizlik yo'q. Ya'ni men haqman deyapti. Va o'zini himoya qilyapti shu so'z bilan." Shunda qozi esa: "Islomda baroati zimmat asosdir. Ya'ni bir kishini jinoyat qilganiga guvoh bo'lmasa, uni jinoyatda ayiblab bo'lmaydi. Bos ustiga hayvonlar qilgan ishlariga mas'ul ham emasdir. Unga bunday jazo berishing zulmdir," dedi. So'ngra rohibni hayvonga nisbatan shafqatsizlik qilganlikda ayiblab uni jazoladi. Rohib qozining bu hukmini haqsizlik deb o'ylab norozi bo'lib yurdi. Uning tushunchasiga ko'ra echkisi aybdor edi va uni o'zi istaganidek, o'zi xohlaganidek jazolashga haqli edi deb o'ylardi. Oradan qanchadir vaqt o'tdi. Bir kuni rohib kimsasiz yo'llardan borayotganda qarshisidan galdiranglab kelayotgan odamni ko'rib qoldi va yiqilganini ko'rdi. Unga yordam qilaman deb yugurib bordi va u odamni orqasiga pichoq, ya'ni xanjar sanchilganini ko'rib qoldi. Va o'sha xanjarni tortib chiqarmoqchi bo'layotgan paytda shahar muhofizlari kelib qoldi va uni odamni o'ldirganlikda gumon qilib tutib olib ketishdi. Mahkamaga oborishdi, qozini oldiga oborishdi va qoziga: "Taqsir, u yerda rohibdan boshqa hech kim yo'q edi. Shuning uchun u o'ldirgan deb o'ylabmiz," dedilar. Shunda rohib bo'lgan voqeani qanday bo'lsa o'shanday qilib gapirib berdi va o'zining aybdor emasligini aytdi. Voqea sodir bo'lgan joyda sendan boshqa kimsa bo'lmasa-da, u odamni sen o'ldirganingni ko'rgan birorta guvoh yo'q. Shu sababli islom ta'limotiga ko'ra seni ayblashga haqqimiz ham yo'q. So'ng qozi unga o'tmishda ko'rgan bir davoni eslatdi. O'shanda sen echkini gulni yeganini ko'rmasdan turib
unga jazo bergan eding, esingdami? Agar hozir men ham sen kabi xulosa qilsam, seni qotillikda ayiblagan bo'lar edim. Ammo islomda aybi isbot etilgunga qadar har qanday inson aybsiz sanaladi. Endi islom adolatini to'g'ri ekanini tushundingmi dedi. Shunda rohib 1. G'ayrimuslim bo'lishiga qaramasdan uni ayiblashdan ko'ra oqlashga moyil bo'lib turgan musulmon qoziga qarab "Ha, siz haqsiz. Sizning adolatingiz haq ustundir" dedi. Va shu so'zlarni demoqdan boshqa hech qanday so'z topolmadi. Va o'sha rohib islom dinini qanchalik haq din ekanligini bildi va tushundi va o'sha yerda musulmon bo'ldi.